Bir Kur'an'da kıssa keledi. Süleyman Aleyhisselam mı? Süleyman Aleyhisselam mı? Allah Süleyman Aleyhisselam'ı cinlerini ve kuşlarını boysundurup koygan. Bazı misal için canzatlarını boysundurup koygan. Bir kıssa da ibretli, yani HR için ibretli boygan joyi var. Süleyman Aleyhisselam hamma kuşlarını bir gün tahlilledi. Sanilla. Sanazala bitti kuş. Kamli yani joy demez. Hud hud degan kuş ha. Hani otini ham bilarlar o'shani. U degani yana HR biz o'zimiz uchun nima olishimiz mumkin? Ishchilarimizni oti bilan bilsak, ha? U qo'shimcha motivatsiya beradi. Siz faraz qiling, mana 100 ta ishchingiz bor, 200 ta ishchingiz bor. Hali skladda ishlaydigan yo, o'shani ishlab chiqarishda, sexda ishlaydigan ishchingiz bor, kelib misol uchun yelkasiga qoqib Sanjar yo, Ahmad yo, Umid ishlaring qalay? Yaxshimisan? Desiz, u uni shunaqa ruhlantiradi. Mana dedi, ey katta xo'jayim, mani otimni ham bilarkan deydi. Tushunasizmi? Ismi bilan bilish. Ya'ni bu yerda Sulaymon alayhissalom xud-xud qani deydilar. Balki yetti millab qushlar bordir. Otini bilarlar. Qani bu qush deydilar. Keyin aytadilarki, agar bu deydilar bir sababsiz ketib qolgan bo'lsa, men buni qattiq jazolayman deydilar. Ya'ni tizim bor, qonun bor, o'shanga kim bo'ysunmasa, misol uchun jazolash mumkin degan ma'noda. Buni jazolayman deydilar. Keyin xud-xud uchib kelib qoladi. Keladi aytadiki, men deydi Saba degan bir o'lkaga uchib borib keldim deydi. Bilqis degan malikani ko'rdim deydi. O'sha malikani deydi Sulaymon alayhissalom o'zlari payg'ambarlar hali qush et beryapti. Siz bilasizmi deydi, birinchi azgina da'vat qiladi. Aytadiki, butun olamlarni yaratgan Xudo bor. Bizda deydi, ya'ni misol uchun butun olamlarni yaratgan Xudo bor. Bizni Xudoga sig'inishimiz kerak. Haligilar deydi, hali asosiy temaga o'tishdan oldin azgina da'vat qiladi. Betimda ahamiyat bersangiz, Sulaymon alayhissalom eshitib o'tiradilar. Eshitishlari mumkin edi, san menga nimani o'qityapsan, deyishlari mumkin edi. Eshitadilar uni. Biz nima ibrat olishimiz mumkin? Ishchilar kelib biror bir narsani gapirayotganda eshitish ham bilish kerak. Ha, bo'ldi, qisqa qil gapir. Deyish o'rniga ozgina eshitasiz. Keyin o'qish aytadiki, "Men deydi, o'sha o'lkaga bordim, ular deydi quyoshga sig'inmoqda" deydi. O'shani deydi, ya'ni ular deydi Allohning o'rniga quyoshga sig'inmoqda deydi. Sulaymon sallam eshitadi, "Yaxshi" deydilar. "Men deydilar bu narsani tekshiraman" deydilar. "Agar sen aldayotgan bo'lsang" deydilar, "seni jazolayman" deydilar. Xuddi shu checks and balance sistemasida siz misol uchun ishonasiz, lekin tekshirasiz. Nazorat qilasiz. U gapirayotgan gapi to'g'rimi, noto'g'rimi? Hali aytganimizdek, bitta hukm chiqarishdan oldin ikki tarafini eshitasiz, hamma ma'lumotni olib, keyin hukm chiqarasiz, keyin biror bir qaror qabul qilasiz. Bu qissa darajada davom etadi, ya'ni bizaga taalluqli bo'lmagan joyi. U keyin nima qilinadi, tekshirilsa haqiqatda o'sha malika bo'ladi, quyoshga sig'inishayotgan bo'ladi va hokazo dalishi ketadi. Bu narsani sizlar Qur'onda nima qilishingiz mumkin, o'qib bilishingiz mumkin.